funksiya quyidagicha berilgan ft t teng minus t 5. ya'ni funksiyadagi erkli o'zgaruvchi t harf bilan berilgan odatda x bilan yozilar edi demak har doim ham x bo'lishi shart emas ekan birinchi o'rganadigan narsamiz shu funksiyamiz demak t ga bog'liq bo'lgan mana bunday ko'rinishga ega ekan agar ft 13 bo'lsa erkli o'zgaruvchi qanday qiymatga ega bo'ladi boshqacha qilib aytganda funksiyaning qiymati 13 ga teng bo'lishi uchun ya'ni funksiya bizga 13 qiymatni qaytarib chiqarib berishi uchun biz t ning o'rniga qanday sonni qo'yishimiz kerak ana shu bizdan so'ralyapti ya'ni minus -2t plus besh bizda 13 ga teng bo'lishi kerak qachon 13 ga teng bo'ladi ya'ni t ning o'rniga mana buning o'rniga qanday sonni qo'yishimiz kerak demak biz mana bu tenglamani ishlashimiz kerak -2t plyus besh o'n ga teng ekan ana endi tenglikning har ikkala tarafidan 5 larni ayirib tashlaymiz mana 5 ni ayiramiz mana bu tarafdan ham 5 ni ayirib yuboramiz minus ning o'zi qoladi tenglikning chap tarafida chunki +5 va -5 qisqarib ketadi 13 -5 8 ga teng va endi tenglikning har ikkala tarafini minus ikkilarga bo'lib yuboramiz natijada mana bu minus ikki va minus ikki qisqarib ketadi surat va mahrajlardagi natijada t ning qiymati minus ga teng bo'lar ekan buni quyidagicha tushunishimiz mumkin biz funksiya deganda de, qutichani tasvirlagan edik yodingizda bo'lsa demak bu shunday funksiya ekanki mana f funksiya ekan mana qanday vazifani bajarish mana bu yerda yozilgan biz shu f funksiyaga tashqaridan minus to'rt qiymatni kiritganimizda ya'ni t ning o'rniga minus ni qo'yganimizda funksiya bizga 13 qiymatni chiqarib berdi mana bu minus ni qayta ishlab qayta ishlab degani mana shu mana bu yerdagi arifmetik amallarni bajarib demak mana bunday ham yozishimiz mumkin f minus to'rtda 13 uchga teng ekan mana bu yerdagi t so'ralgan edi-ku aslida ana o'shaning qiymatini topdik t bizda demak -4 to'rtga teng ekan